Solang tunneli qatnov yo'li Afg'oniston xalqi uchun ko'p katta ahamiyati bor. Afg'oniston shimoliy va shimol-sharq 9 viloyatini Kobul poytaxt va junub-junub-sharq viloyatlari bilan bog'laydi va junub-junub-sharq viloyatlarini Afg'oniston shimol-shimol-sharq viloyatlari bilan bog'laydigan bir tunnel hisoblanadi. Yana bir katta ahamiyati bor. Va o'sha tijoratiy mollar ikki tarafdan, masalan, shimol-sharqdan ortilgan tijoratiy yuklar shu masirdan o'tib junub-junub-sharq viloyatlariga boradi va aksincha junub-junub-sharqdagi shimol-shimol-sharq viloyatlariga keladi. Uchinchi tomondan o'sha tranziti yuklar, O'rta Osiyodan ortilgan tranziti yuklar, Turkmaniston, O'zbekiston, Qirg'iziston, Rossiya va boshqa mamlakatlardan tranzit bo'lib boshqa mamlakatlarga o'tayotgan yuklar ham o'sha Afg'oniston ichidan o'tib, tunneldan shu Solang tunneldan o'tib, bilohira u taraf Pokiston, Eronga tranzit bo'ladi. Shuning uchun ushbu tunnelning qayta qurilishi tabanki Afg'oniston xalqi uchun, ikki tomonlama xalqi uchun, ikki taraf xalqi uchun va ham iqtisodi uchun juda ahamiyati bor. Va to'rtinchi tomondan o'sha narx navolarga ham marketda o'z ta'sirini qoldiradi. Nima uchun deganda, bizlar mana ko'raydik, ilgari o'sha masir bog'lansa taban narx navolar uchun ham shimol, shimol-sharq viloyatlariga o'sha marketda birozgina ta'sir qoldirdi. Aksincha u tarafga ham bir tarafdan bo'layotgan yuklar va tovarlar u tarafga ham o'sha shunday qiyinchilikka muvojib bo'ladi. Shuning uchun ushbu tunnelning qayta qurilishi Afg'oniston xalqi uchun ahamiyati bor. Va boshqa tomondan ushbu tunnelni qurilishi albatta o'sha Zohirshoh davriga qurilgan, ki undan 6 yil jarayonida takmil bo'lgan. Undan so'ng ham uni jamhuriyat davrida ham ushbu tunnel hududan 2-3 marta tarmin bo'ldi. Vaqt asfalt bo'lgan edi. Hozir endi bu asosan nima bo'lgan? Konkret rezlik bo'lgan, mumkin o'sha sharoit ob-havo o'sha Solangda mavjud, o'shanga muqomati ko'proq bo'lsa.